Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh. Ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh. Ve neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûlüh. Emma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtuh. Allah Azze ve Celle şu bu Sayyidul Ayyam gününü barçamızga barakatlı kıyam olsun. İbadetlerimizi husnü kabul kılsın. Dualarımızı icabat kılsın. Hulafa-i Raşidlerinin törtüncüsü Ali ibn Abi Talib kerramallahu veşhehu hayat hakkında dersler kılamız. Bismillahirrahmanirrahim. Törtüncü halife Hulafa-i Raşidlerinin törtüncüsü Ali ibn Abi Talib kerramallahu veşhehu. Qazo hukm ilmida musulmonlarning eng bilimdoni, ummatning eng rabboniy kishisi, tunlari rohib, kunduzlari ro'zador. Xulofoi roshidlarning orasida payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga eng yaqini, Muhammad alayhisalomning tarbiyasida ulg'aygan, so'rovchi til va fahm qiluvchi qalb egasi, Jibril olib tushgan narsalar haqida hamma narsani bilgan bilimdon, ilm bog'ining raisi, nuroniy aql egasi, dunyodan hech narsa olmagan, dunyo ham undan hech narsa ola olmagan zohid, ilm va hikmat bulog'i, olamlarning ayollarining sayyidasi Fatima-i Zahroning kuyovi, islomdagi eng birinchi fidoi inson, birinchi bo'lib iymon keltirgan yosh bola, yigitlarning sayyidi, ikki rayhonning otasi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ko'zini quvonchi, qalbini chechagi, rayhoni bo'lgan Hasan va Husayn roziyallohu anhumolarning otasi Abul Hasan Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu. U kishini yaxshi ko'rganga tuvbo bo'lsin. U kishini yomon ko'rganga vayil bo'lsin. U kishining ilmiga olimlar muhtoj edi. U kishining zuhdiga, zohidligiga zohidlar muhtoj edi. Ummatning rabboniysi. Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga sahobalarning ichidagi eng yaqin inson edi. Esini tanigan kunidan boshlab Allohning ibodatida uning roziligiga bo'lgan intilishda ulug' edi. Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu ning nasabi haqida gapiradigan bo'lsak, Ali roziyallohu anhu o'zi haqida shunday degan edi. Men Mustafoning birodariman. Nasabimda shak yo'q. Rasulullohning uyida ulug' edim. Rasulullohning ikki quvonchi mening o'g'illarim. Rasulullohning va mening bobom bitta. Muhammad sallallohu alayhi vasallamning qizi Fatima-i Zahro mening zavjam. Shahidlarning a'losi Hamza mening amakim. Ja'far al-Toyyar onamning o'g'li. Birinchi mabhas manoqiblari va xalifaligida qilgan ishlari. Alaviy bitoqa. Ismi Ali ibn Abi Talib, ibn Abdul Muttalib, ibn Hashim. Otasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning amakisi Abu Talib bo'ladi. Onasi Fatima binti Asad ibn Hashim. Ali ibn Abi Talibni ona tomonidan bobosining ismi Asad edi. Onasi ana shu o'g'lini Ali roziyallohu anhuni o'zini otasining ismi bilan Asad deb nomladi. Yana Haydar deb ham ism qo'ydi. İkide ekim demeyi onası koygan isim Asad ve Haydar. Ama otası Abu Talib Ali raziyallahu anhuna Ali deb ismini çakırdı ve mana şu ismi bilen meşhur boldu. Künyası. Buradalar biz bu buluk insanlarda hayatını okup örgenip özümüzge mana şulardan andaza alışılgımız gerek. Köp kaytaramız. Hazırki künde ekser yaşlarını özlerige kumir deb bilgen adamları ularga taqlid qiladigan odamlari g'ayridinlar. G'ayridinlar. Sportchidir, aktyordir, yoki bir boshqa bir hofizdir. Endi siz bilan biz musulmonlar, xususan musulmon yoshlar, yigitlar kimlarni o'zimizga kumir deb ibrat deb bilishimiz kerak. Mana shu narsani farqiga bora olishimiz kerak. Kunyasi Abu Turob, tuproqning otasi degan. Bir necha kunyalari bo'lgan Abu Turob. Mana shu kunyasi o'ziga aytilgan kunyalarning eng yoqimlirog'i edi. Sahl ibn Sa'ddan rivoyat qilinadi.
Ali ibn Abi Talib deydi Sahl ibn Sa'd. Ali ibn Abi Talib uchun kunyalarning eng yoqimlirog'i Abu Turob edi. Mana shu kunyasi bilan chaqirilsa juda xursand bo'ladi. Uni mana shu kunya bilan birinchi marta chaqirgan kishi bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bo'ladi. Kunlardan birida Ali ibn Abi Talib o'zining ayoli Fatima Zahro bilan arazlashib qolib, tortishib qolib, arazlab masjidga chiqib devor tagiga yotib olgan bo'ladi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qaynatasi kelib Alini turgizib kurelari turpoq olib ketgan bo'ladi. Turpog'ini qoqib turib, "Qum ya Abu Turob. Qum ya Abu Turob" dedi. Tuproqni otasi turuningdan deb ustlarini qoqib qo'yadi. Mana shu kundan boshlab Abu Turob tuproqni otasi degan kunyasi bilan mashhur bo'ldi. Yana bitta kunyasi Abul Hasan. Hasanning otasi. Fatima Zahrodan bo'lgan o'g'li Hasan roziyallohu anhuga nisbat qilinib, Abul Hasan ham deb kunyalangan. Uchinchi kunyasi Abu Royhanatayn. Ikki Rayhonning otasi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning nabiralari, mana shu Fatima onamizdan bo'lgan nabiralari Hasan va Husayn payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning ko'zini quvonchi, qalbini chechagi, Rasulullohning rayhonlari deyilardi. Ikki rayhonning otasi. Laqabi imom edi. Chunki shar'iy ilmlarda, arabiy ilmlarda bilimdon edi. Mana shu sababdan laqabi imom edi. Shuning uchun Imom Ali ham deyiladi. Ayollari va farzandlari. Hijratning 2-yilida Fatima binti Muhammadga uylandi. Fatima Zahroga payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning kenja qiziga uylandi. Fatima Zahro Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning vafotidan keyin taxminan 6 oy o'tib vafot qildi. Hijratning 11-yilida. Ana shu vaqtda ichida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning qizini ustiga xotin olmagan. Demak, 2-yilda uylangan bo'lsa, 11-yilda vafot etgan bo'lsa, 9 yil Ali ibn Abi Talib faqatgina Fatima onamiz bilan yashagan. Undan keyin ko'p xotinlar olgan, bular hammasi Fatima Zahroning vafotidan keyin bo'lgan. Endi qaysi ayollardan nechta farzand ko'rgan? Qaysi ayollarga uylangan va ulardan nechta farzand ko'rgan? Fatima Zahrodan 4 farzand ko'rgan. Hasan, Husayn roziyallohu anhuma, Zaynab Kubro, Ummu Kulsum Kubro. 4 farzand ko'rgan. Ikkinchisi Fatima onamiz vafotidan keyingi uylangan ayollari. Ummul Banin bintu Surom al-Kilobiyaga uylandi. Bu ayolidan ham 4 farzandli bo'lgan. Ular Abbos, Ja'far, Abdulloh, Usmon. Bu o'g'illarni hammalari to'ralasi ham o'zlarining ini akalari Husayn roziyallohu anhu bilan Karbalo ma'rakasida hammasi shahid bo'lib ketishgan. Bu to'rala farzandidan nasl davom etmagan. Uchinchi ayoli Laylo binti Mas'ud at-Tamimiyya. Bu ayolidan 2 farzand ko'rgan, ular Ubaydulloh, Abu Bakr. Ular ham Karbaloda Husayn roziyallohu anhu bilan shahid bo'lishgan, vafot etishgan. Ulardan ham zurriyot qolmagan. 4-uncisi Asmo binti Umays al-Xus'umiyya. Bu ayol Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu ning ayoli bo'lgan. Abu Bakr vafot etganidan keyin Ali ibn Abi Talib iddasi chiqqandan keyin bu ayolni o'zini nikohiga olgan. Asmo binti Umays Abu Bakrga Muhammad ismli o'g'lini tug'ib bergan edi. Siddiq vafot etganidan keyin Ali roziyallohu anhu unga uylandi. Bu ayoli Yahyo va Aun ismli 2 farzand tug'ib berdi. Ular ham vafot etgan, ulardan zurriyot qolmagan. 5-chi ayoli Ummu Habiba binti Zum'a at-Taglibiyya. Bu ayolidan ham 2 farzand ko'rgan, Ruqoya, Ummu va ikkinchisi Umar al-Akbar. Ruqoya va Umar al-Akbar. Umardan ham farzand zurriyot qolmagan. 6-chi ayoli Ummu Said binti Urva ibn Mas'ud as-Saqafiy. Toif qabilasining eng ulug'chisi. Bu ayolidan ham 2 farzand ko'rgan, Ummul Hasan Romla al-Kubro. 7-chi ayoli Umoma binti Abil As ibn Robi'a. 11-yil Fatima onamiz vafot etgandan keyin uylangan. 8-chi ayoli Havla binti Ja'far al-Hanafiyya. Bu ayoli Ali roziyallohu anhu ga Muhammad Akbarni tug'ib berdi.
Mana shu o'g'li Muhammad al-Hanafiya degan ism bilan mashhur bo'lgan. Umoma binti Abil Osim Robiya Ali roziyallohu anhuga Muhammad ismlik o'g'ilni tug'ib berdi. 9-chi ayoli Mihyota binti Imro al-Qays. Bu ayoli Ali roziyallohu anhuga bir qiz tug'ib berdi, uni ismi ma'ruf emas. Demak, 9 ta ayolni sanab o'tdik. Yana cho'rilardan ham Ali ibn Abi Tolibning boshqa farzandlari bor edi. Ali roziyallohu anhu dunyoni tark qilayotgan paytda 4 ta ayoli 19 ta cho'risi bo'lgan. Endi o'zini sulbidan bo'lgan farzandlarining soni 14 ta o'g'il, 19 ta qiz bo'lgan. Ali ibn Abi Tolibning nasli 4 ta farzandidan davom etdi. Bular Hasan, Husayn, Muhammad al-Hanafiya, Abbos ibn Kilobiya hamda 5-inchisi, 5 degan Ali ibn Abi Tolibning nasli 5 farzandi bilan davom etdi. Hasan, Husayn, Muhammad al-Hanafiya, Abbos ibn Kilobiya va Umar ibn at-Taglibiya. Mana shu 5 ta o'g'lidan zurriyoti davom etgan. Manoqiblari, fazilatlari. Ali roziyallohu anhuning fazilati, manoqiblarini sanasak birodarlar adog'iga yetkaza olmaymiz. Bu qisqa darslarimiz bunga kifoya qilmaydi. Ali roziyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga sahobalarning eng yaqinidir. Va payg'ambarimiz Ali ibn Abi Tolibni qattiq yaxshi ko'rardi va payg'ambarimizni ham Ali roziyallohu anhu yaxshi ko'rardi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga mubohala oyatlari nozil bo'ldi. Ya'ni najronlik kishilar kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan ancha tortishdi. Islomni qabul qilishini xohlashmadi. Ular nasroniy dinida edi. Shunda payg'ambarimiz ularga kelinglar, mubohala qilamiz dedi. Mubohalaning ma'nosi ikkala tortishayotgan tomon bir joyga keladi. Ikkala taraf ayollarini, farzandlarini olib keladi o'rtaga va hammalari qo'lini ko'tarib Allohga duo qiladi. Kim kazzob bo'lsa, shunga Allohni la'nati tushsin deb. Najronliklar bunga ko'nishmaydi, qo'rqishadi. Shunda payg'ambarimiz o'zini oilasini olib kelishni kerakmi? Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Sa'd ibn Abi Waqqosdan Ali ibn Abi Tolibni, Fatima Zahroni, Hasan va Husaynlarni chaqirib turib, Allohumma ha'ulay ahli. Parvardigor, mana shular meni oilam deganidi. Bundan ortiq sharaf bormi, birodarlar? Meni oilam mana shular deb aytayapti. Shuncha aytayapmiz, payg'ambarimizga eng yaqin kishi bu Ali ibn Abi Tolib roziyallohu anhu bo'lganidi. Ali ibn Abi Tolibning fazilatlaridan yana bittasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Tabuk g'azotiga ketayotganlarida Madinaga boshliq qilib o'zini o'rniga Ali ibn Abi Tolibni qoldirib ketadi. Shunda Ali ibn Abi Tolib birga chiqmoqchi bo'lib bu g'azotga, "Yo Rasululloh, meni ayollarni, yosh bolalarni ustida qoldirib ketasizmi?" deganida Rasululloh aytdilar: "Ama tardo an takuna minni bi manzilati Harun min Musa g'ayra annahu la nabiyya ba'di." Harun dedi Rasululloh. Harun alayhissalom Musoning o'rnida qolgani kabi meni o'rnimda qolishini xohlamaysizmi dedi. Bilasizlar, Musa alayhissalom Alloh taolodan Tavrotni qabul qilib olishligi uchun Tur tog'iga ketganida qavmi bilan akasi Harunni qoldirib ketgan edi. "Meni o'rinbosarim bo'lib turasan" dedi. Payg'ambarimiz aytayapti, "Musa o'rnida Harun qolgan deb bo'lish xolamaysanmi? Faqat mendan keyin nabiy yo'q" deb qo'ydi. Harun Musa o'rnida qolgan edi, demak u ham nabiy edi. Endi Muhammad alayhissalom o'rnida Ali qopti, demak u ham nabiy ekan degan xayol bo'lmasin deb payg'ambarimiz faqat mendan keyin nabiy bo'lmaydi deb qo'ydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ali ibn Abi Tolibni qattiq yaxshi ko'rardi. Ana shu muhabbatidan Rasululloh ummatini ham Alini yaxshi ko'rishlikka chaqirdi. Hajjatul Vado'dan kelarkan payg'ambarimiz aytdilar: "Ey musulmonlar, men sizlarga o'zlaringizdan ko'ra ham haqliroq emasmanmi? O'zingizlarda, ustingizlarda, o'zingizlarda haqlilar bo'lgandan ko'ra men siz ustingizlarda haqqim ko'p emasmi?" Sahobalar ha deyishdi. Shunda payg'ambarimiz aytdilar: "Man kuntu mavlahu fa aliyun mavlahu." Men kimning mavloyi bo'lsam, Ali ham uning mavloyidir. "Allohumma vali man valahu
وَعَادِ مَنْ عَادَهُ Parvardigor, uni, ya'ni Ali'ni kim do'st tutsa, sen ham uni do'st tutgin. Ali'ga kim adovat qilsa, sen ham unga adovat qilgin. U kishining fazilatlaridan. Bir musulmon kishini Ali ibn Abi Tolibga bo'lgan iymoni uni muhabbatiga bog'liq. Musulmon kishini Ali roziyallohu anhuga nisbatan bo'lgan muhabbati uni iymoni borligiga belgi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar, Imom Muslim keltirgan hadisda, "Ya Ali, la yuhibbuka illa mu'minun va la yabghaduka illa munafiqun." Ey Ali, seni faqatgina mu'min kishi yaxshi ko'radi. Seni faqatgina munofiq kishi yomon ko'radi. Demak, Ali ibn Abi Tolibni yaxshi ko'rishimiz bizning iymonimizning belgisi. Agar yomon ko'rsak, Alloh saqlasin, bu nifoqning belgisi bo'ladi. U kishining fazilatlaridan. Qaranglar, qanaqa odamlar bo'lgan-a? Oddiy bitta odam edi, Qurayshlik oddiy bir yigit edi Ali ibn Abi Tolib. Nima bilan bunaqa bir aziz bo'ldi? Nima bilan qiyomatgacha ismi zikr qilinadi bularni? Nimaga bularni musulmonlar eslaganda eshitganida roziyallohu anhum deydi. Iymon uchun, amali uchun, dinga ko'rsatgan fidoiyligi uchun, dinni mahkam tutib din bilan yashaganligi uchun. Milliardlagan odamlar kelib ketdi. Biroq islamaydi ularda. Bolasi eslaydi bo'ldi. Nabirasi uje islamaydi. Ikki avloddan keyin bo'lsa u atini ham atmaydi biroq. Bu kishilarni qaranglar. Bular dinni ushladi, Alloh bularni aziz qildi. Ali ibn Abi Tolib roziyallohu anhuning manoqiblaridan yana Ali'ni Alloh yaxshi ko'radi, Ali'ni Muhammad alayhisalom yaxshi ko'radi. Haybar kunida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilar. Bir qal'ani bir necha kun hujum qilib fath qilish olmaydi yahudiylarning qal'asini. Rasululloh ertaga jang bo'lishidan avval mana tunda aytdilar, ertaga bayrog'ida shunday bir kishini qo'liga beraman. U kishini Alloh va uning rasuli yaxshi ko'radi. U ham Allohni va uni rasulini yaxshi ko'radi. Alloh uning qo'li bilan fathni beradi dedi. Ya'ni bu bayroq endi nimani belgisi bo'lib qoldi? Allohning muhabbatini. Umar ibn Xattob aytadi, hech qachon boshliqlikka intilmaganman dedi. Hech qachon rais bo'lishga intilmaganman dedi. Ammo shu kecha dedi, orzu qildim dedi. Chunki nima qo'yildi? Allohni muhabbat, Allohni hammamiz yaxshi ko'ramiz. Payg'ambarlarni hammamiz yaxshi ko'ramiz. Ammo Alloh va payg'ambar bizni yaxshi ko'ramikin? Ertaga bayroqni shunday kishiga beraman, u kishini Alloh va payg'ambar yaxshi ko'radi. U kishi ham Alloh va payg'ambarni yaxshi ko'radi. Ertalab hamma sahobalar kechasi bilan bezovta bo'lib chiqishdi, o'ylanib chiqishdi kimga berar ekan deb. Rasululloh ertalab turib bayroq bilan chiqdilarda Birodi istadilar. Shunda Umar ibn Xattob bo'y uzun bo'lgan Rasululloh haq bo'lsa, uch tomonga qaramda oyog'ini shunga turib olardi. To'qqiz meni istayotgan bo'lsa, mabodo meni istayotgan bo'lsa, u yoqqa qarasa, u yoqqa o'taradi, bu yoqqa qarasa, bu yoqqa o'taradi. Qarang, bu yerda Umar ibn Xattobni boshliqlikka bo'lgan muhabbati emas. Mansabga bo'lgan hirsi emas. Allohning muhabbatiga bo'lgan shavqi majbur qilyapti. Rasululloh Ayna Ali deb so'radilar. Ali qayerda? Ha, ko'zi og'rib hech narsani ko'rmayotgan bo'ladi. Olib kelishadi, payg'ambarimiz muborak qo'llari bilan ko'zini silab qo'yganda ko'zi ochiladi va bayroqni Ali ibn Abi Tolibga beradi. Demak, mana shu kunda Ali'ni Alloh yaxshi ko'rishligi, Ali'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yaxshi ko'rishligi ma'lum bo'ldi, birodarlar. Ali roziyallohu anhuning manoqiblaridan Jannatga bashorat qilingan 10 ta kishining 4-tinchisi. Rasululloh aytganlar, Abu Bakr jannatda, Umar jannatda, Usmon jannatda, Ali jannatda, Talha jannatda, Zubayr jannatda, Abdurrahman jannatda, Sa'd jannatda, Sa'id jannatda, Abu Bayda jannatda. Mana shu 10 ta sahoba aytilganda 4-tinchi bo'lib Ali ibn Abi Tolib roziyallohu anhu zikr qilingan. Biz kimlarda hayotini o'qib o'rgan ekanimizni bir his qilib qo'yaylik. Alloh va payg'ambari yaxshi ko'ryapti.
Yana cennette deyapti bu kişinin. O kişinin faziletlerinden, manakiblerinden sahabalarının arası da en doğru, en çıralı hüküm kılıçlığı bilen acıralıp durar adı. Akzan, nes, adamlarda en kazırağı, hükümünü en çıralı çıkaradı yan kişilerden adı. Resulullah etkenler, ümmetim içi de ümmetimge rahimli irağı Ebu Bekir. Allah'ın dini de şiddetli irağı Umar. Ümmetimin en hayalisi Osman. En doğru hüküm çıkaracısı kazırağı Ali. Allah'ın kitabını karı rağı, bilimdar rağı Ubay ibn Ka'b. Halal ve haramını biluvchi rağı Ma'az ibn Cebel. Faroizni meros ilmini biluvchi rağı Zayd ibn Sobit. Ogoh bo'ling, har bir ummatning amini, ya'ni ishonchlichisi bo'ladi. Bu ummatning ishonchlichisi Abu Ubayda Amr ibn al-Jarroh dedi. Ana birodarlar. Ummatda eng qozirog'i Ali deb aytayapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Rasululloh Ali ibn Abi Talibni Yamanga yuborar ekan qozilikka, haqqiga duo qilgan edi. Parvardigor, uni tilini sobit qilgin, uni qalbini hidoyat qilgin. Mana duoning barakati birodarlar. Tili sobit bo'lgan haqda, qalbi hidoyatda bo'lgan. U kishining fazilatlaridan Ali ibn Abi Talib birinchi bo'lib islomga kirgan yosh bola edi. Islomni mutlaq qabul qilgan birinchi inson Ali deyiladigan ayrim kitoblarda. Ali ibn Abi Talibning fazilatlaridan u zot Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning uyida ulg'aydi. Alining murabbiysi, muallimi Muhammad sallallohu alayhi vasallam edi. Abu Talib Alining otasi, bolalari ko'p edi, kambag'al odam edi. Bolalarini boqishlikka qiynalib qolganida Rasululloh amakisi Abbosga aytadi: "Ey amaki, akiz Abu Talibni bolalari ko'p, tirishligi qiyin bo'lib qoldi. Agar xo'p desiz, borib bittadan bolasini tarbiyamizga olaylik-da, akizga yordam beraylik-da." Abbos ko'ndi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hali payg'ambar bo'lmaganlar. Abbos ikkalasi Abu Talib uyiga borib, murodlarini, maqsadlarini aytishganida Abu Talib aytdiki: "Katta o'g'lim Aqil o'zimga qolsa, qolgan qaysinisini bo'lsa ham olaveringlar" dedi. Abbos ibn Abdul Muttolib Ja'farni olib ketdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu olib ketdi. Demak, Ali roziyallohu anhuga Alloh taolaning ulkan marhamati bo'ldi. U kishining fazilatlaridan olamlarning ayollarini sayyidasi bo'lgan Fatima Zahroga uylandi. Yuqorida aytib o'tilganlarning hammasini jamlasak, shu ma'lum bo'ladiki, hech qaysi sahobaning fazilat haqida Alining fazilat haqida aytilganchalik so'z aytilmagan. Nima uchun? Vaholanki Abu Bakr, Umar, Usmon roziyallohu anhular avval zikr qilinadi, ularni martabalar ulug' deyiladi, lekin nimaga bular haqida Ali haqida aytilganchalik so'z ko'p emas? Bu haqida Imom Ahmad, Ismoil al-Qozi, Nasoiy aytishadiki, bunga sabab Ali ibn Abi Talibning xalifa bo'lishligi keyingiroq davrda bo'ldi. Va uzoqni davrida fitnalar sodir bo'ldi. Ayrim toifalar Ali roziyallohu anhuga qarshi chiqishdi. Shunda ularga javob berishlik uchun, ularni tutgan yo'llarini noto'g'riligini bayon qilishlik uchun ko'p sahobalar Alining fazilat haqida gapirishga majbur bo'lishdi. Himoya qilib. Mana shu sabablik Ali ibn Abi Talibning fazilatlari haqida aytilgan so'z juda ham ko'p bo'ldi. Ahli sunna va jamoat e'tiqodidagi odamlar mana shu fazilatlarni musulmonlarga tarqatishlikka majbur bo'lishdi. Shuning uchun bu kishi haqida aytilgan so'zlar boshqa sahobalarga aytilgan so'zlardan ko'ra ko'proq bo'ladi. Agar yuqorida aytib o'tgan Abu Bakr, Umar, Usmon roziyallohu anhular haqida ham Ali roziyallohu anhu haqida aytilganchalik so'z aytilganida Ali ibn Abi Talibni martaba jihatdan 4-chi o'rinda bo'lganligi, o'z o'rni deganligi ma'lum bo'lar edi. Sifatlari: go'zal xulqlarni va chiroyli fe'llarni o'zida jamlagan inson edi. Ilmda, amalda, ixlosda, taqvoda, jihodda, da'vatda, yaxshilikda, go'zal xulqda, ibodatda komil fazilatlarga yetdi. Robbisiga bo'lgan ibodati. Juda ko'p tunlarini bedor holda Allohga ibodat bilan o'tkazardi.
Amirul Mu'minin Ali roziyallohu anhu qiyomul laylda turar ekan, uni huzuriga Ashtar Tustari kirib kelib, "Ey Amirul Mu'minin, kunduzlarni ro'zador, tunlarni esa bedor o'tkazasiz. Yana bu ikkalasining o'rtasida ko'p mashaqqatli ishlardasiz" dedi. Ali ibn Abi Talib javob berdi namozini tugatganidan keyin, "Oxirat safari uzoq. Tunlarni sayr qilish bilan uni kesib, ya'ni to'xtatib, dam olib turishni kerak" dedi. Kamtarlik. Qarang, nasl-nasabni hech kim teng kelmayapti. Lekin bu narsa ularni kibrga tortmagan. Kamtar bo'lgan. Abu Motor aytadi, "Masjiddan chiqdim. Ortimdan bir kishi menga nido qilib, etagingni ko'tar, ya'ni pochangni ko'tar. Shunday qilishing Robbing uchun taqvo, kiyiming uchun esa poklik bo'ladi" dedi. O'girilib qarasam, Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu ekan. So'ngra Ali tuya bozoriga bordi. U yerdalar qarab turib, "Sotinglar molinglarni, ammo qasam ichmanglar. Chunki qasam molni o'tkazadi, lekin barakotni ketkazadi." Qasam ichib savdo qilish molni, tovarni o'tkazishlikka yordam beradi, lekin barakotni ketkizib qo'yadi. So'ngra xurmo bozoriga keldida, qarasa bir xizmatkor yig'lab o'tiribdi. "Nima yig'layapsan?" Xizmatkor aytdi, "Mana o kishi menga bir dirhamga xurmo sotuvdi. Xurmoni olib Saidimga olib borsam qabul qilmay qo'ydi. Endi qaytarib oling xurmoingizni, pulimni qaytarib bering desam ko'nmayapti" dedi. Ali ibn Abi Talib xurmo sotuvchisiga qarab turib, "Buni qaytarib ol" dedi. "Dirhamini qaytarib ber. Chunki buni qo'lida hech qanday ishi yo'q" dedi. Haligi sotuvchi ko'nmaganday bo'ldi. Abu Matar aytadi, "Sen tanimayapsan bu kishini" dedim unga. "Yo'q" dedi. "Ha, bu Amirul Mu'minin bo'ladi" dedim. "U xurmosini" dedi, "bir qaytarib olib, bir dirhamni qaytarib berdi" dedi. So'ngra xalifaning orqasidan kelib, "Mendan rozi bo'lishingizni xohlayman, ya Amirul Mu'minin" dedi. Ali ibn Abi Talib, "Vafoq, sen rozi bo'laman" dedi. So'ngra bozorda ketyotib 3 dirhamga bir ko'ynak sotib oldi. Olib ketdi. Do'kondagi yosh bola edi. Otasi kelganida aytishdiki, "Seni o'g'ling xalifaga 3 dirhamga ko'ynak sotib qo'ydi" dedi. Otasi bolasini urushib, "2 dirhamga sotsang bo'lmasmidi?" dedi-da, 1 dirhamni olib xalifaning orqasiga yetib kelib, "Bir dirhamni oling" dedi. "Nimaga olaman? Bu ko'ylak o'zi 2 dirham edi. O'g'lim bilmasdan sizga 3 dirhamga sotib qo'yibdi" dedi. Ali aytdi, "Men rozi bo'lib oldim, u rozi bo'lib sotdi" dedi. Qaytarib olmadi. Bozorlarda yurib borar ekan, savdogarlarning oldidan o'tib, ularga Allohni eslatib, Qur'on oyatlaridan o'qib berardi. Ularga Allohni oyatlarini tilovat qilar edi. Astaydu billah. Tilka darul axira naj'aluha lillazina la yuriduna uluvan fil ardi va la fasada va la aqibatu lil muttaqin. Biz, dedi Alloh taolo Qur'onda, o'sha oxirat diyorini yer yuzida zulm-u zo'ravonlik va buzg'unchilik qilishni istamaydigan kishilar uchun qilurmiz. Oqibat taqvo qilguvchi kishilarnikidir. So'ngra aytardilar Ali ibn Abi Talib, bu oyatlar adolatli va tavozuli bo'lgan boshliqlar haqida nozil bo'lgan. Demak, boshliq bo'lib turib, rahbar bo'lib turib, taqvo qilsa, adolatni qoyim qilsa, zulm-u zo'ravonlik, buzg'unchilikni xohlamaydigan bo'lsa, bularga oxiratda juda bir katta bir ajr mukofotlar bor. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته